Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Rabbimiz Allah subhanahu ve teala'ya hamdü sanalarımız, Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem'e durud ve salavatlarımız bulsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem azizler. Barçalaringizni yana bir bor bu Ramazon oyi bilan muborakbod etaman. Bu yil mana 1438 hijriy sananing Ramazon oyi 10-chi kunini tamomladik. Alhamdulillah bugun mana Islom Ota jami masjidida Qur'oni Karim xatmi yarmidan o'tdi. Aniqrog'i 16 yarim pora o'qildi. Bizning Islom Uz portali xodimlari, Qur'on Uz sayti xodimlarimiz bu yilgi Ramazonda siz azizlarga bir tortiq qilish, Ramazon tuhfasi uyushtirish uchun masjidlarda xatmlardan, masjidlardagi Ramazon shukuhidan namunalarni sayt orqali muhtaram muxlislarga taqdim qilib boryaptilar. Alloh subhanahu va taolo bu azizlarimizning ajrlarini, savoblarini ko'paytirsin. Mana bugun navbat Islom Ota jami masjidida ekan. Bugun masjidimizdagi xatmi Qur'on shukuhini siz azizlarga ulashgan bo'ldilar. Shu fursatdan foydalanib men bir ikki og'iz so'zni aytmoqchiman. Alhamdulillah bu yilgi Ramazon har yilgidan ko'ra yaxshi. Ya'ni yildan yilga yaxshilanib boryapti. Qorilarimizning saviyasi ham Qur'onga somi bo'layotgan jamoatlarning saviyasi ham o'sib bormoqda. Va bu narsa Ramazondagi bizning yurtimizda bo'layotgan fayz futuhga fayz qo'shib, yana ham munavvar bo'lishimizga sabab bo'lmoqda. Shu bilan birga ayrim yana ba'zi bir jihatlarga e'tibor berishimiz kerak. Jumladan Qur'on qorilariga, ya'ni qorilarimizga aytadigan so'zimiz mana shu qiroat tajvid qoidalariga, xususan g'unna va mad qoidalarini ijro etishga e'tibor berishimiz kerak. Nega desa, g'unna bilan mad bu Qur'onning xususiyati hisoblanadi. G'unna va madsiz bo'lsa bu insonlarning o'sha vaqtdagi aytaylik Rasul akram alayhissalotu vasallamning zamonlaridagi sahobalarning so'zlashuvidan Qur'on qiroati deyarli farq qilmay qoladi. Qur'onning xususiyati uning ohangdorligi va undagi mad qoidalari va g'unna qoidalari hisoblanadi. Boshqa tajvid qoidalari, masalan, harflarni, nutq tovushlarini o'z o'rnidan chiqarish, idg'om, iqlob kabi qoidalar so'zlashuvda ham ishlagan bular. Bo'lgan ixfo, iqlob bu qoidalar hozir ham so'zlashuvda bor. Lekin Qur'onning xususiyati uning mad va g'unna deb aytilgan qoidalarini ijro qilishda bo'ladi. Uslubni biroz tezlashtirish kerak bo'lsa, uslubni o'zgartirish mumkin. Lekin mad va g'unna qoidalarini aytilgandek ado etish lozim. Xususan, masalan, vojib madlar, mad lozim, mad muttasillarni albatta aytilgan suratda 4-6 harakat cho'zib borish kerak. Jamoatdan kimlardir, yoki yana boshqa masjid xodimlaridan taklif bo'lishi mumkin. Tezlataylik, tezroq o'qinglar va hokazo. Bosh ustiga biz jamoatni rioya qilish ahli ilmlar, domlalarning so'zlarini bosh ustiga qabul qilishga tayyormiz. Lekin Qur'on ahkomlariga, Qur'on haqqini poymol qilishga bizning bu rioyamiz halol bo'lmasligi kerak. Tinglovchilarimizdan iltimosimiz shuki, alhamdulillah yaxshi bu yilgi odamlarimizda oldingiga nisbatan, ya'ni bu yil kishilarimizda Qur'onga bo'lgan muhabbat, Qur'onni tinglashga bo'lgan saviya yuksalgan. Lekin yana ham e'tibor berishimiz kerak. Qur'oni Karimni tinglaganda xushu bilan bo'lishimiz kerak. Qur'onni oldida haybatlanish kerak. Tezroq o'qisin, tezroq tugatsin deb emas, balki qorini adosiga, tajvidni ijro qanday ijro etayotganiga va masalan qiroatdagi mahoratiga, mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Yana ham xushu huzurni joyiga qo'yish uchun o'tiladigan, bugun masalan o'qiladigan porani bir qur tarjimasidan, ma'nosidan qisqacha xabardor bo'lib tursak, yana ham masalan xatmda ishtirokimiz shukuhli va ruhiyati baland suratda o'tadi. Qorilarimizga aytadigan yana bir tavsiya, mana shu qiroatga munosib, ya'ni Qur'onga munosib ohang tanlash kerak. Qur'onga munosib ohang tanlash kerak. Ya'ni Qur'onni salobatiga, Qur'onni mahobatiga muvofiq ohang tanlash kerak. Bu ham Qur'onning odoblaridan hisoblanadi.
Allah subhanahu wa ta'ala bu yılki hatimlerini öz dergahıda kabul eylesin. Yurtimiz, elimizge bu hatimlerini, feyzini, berekatini yine hem mul kül kılsın. Ve kelgusi yıllarda biz ümit kılardık ki yine hem yukarı seviyeye götürülüşümüz. Kıraat barası da, maharat barası da, makamlarını, ahenglerini işletişte, üslublarını kollaştaki aytaylik tecrübe barası da kelgusi yıllarda yine hem yükselişimizni. Ve cemaatimiz ham ana shunday qorlarimizga muvofiq saviyaga ko'tarilishlarini Alloh nasib qilsin. Men tajribadan o'tgan bir ishni aytaman. Mana shu Toshkent shahridagi bir masjidda bizning ahli ilm va hofiz Qur'on bo'lgan domlalarimizdan biri imomlik qilar edi. O'sha imomning xizmati shunday bo'lganki, jamoatni saviyasini qorin saviyasiga moslashtirib qo'ygan. Biz borishimizdan oldin ba'zi bir qorlar borilgan, qorilar taklif qilingan ekan. Cemaatdagi oddiy odamlar bu madni cho'zmadi, dotni yaxshi chiqarmadi, falan harf yaxshi bo'lmayapti, ixfosi bu bo'ldi, iqlobi bu bo'ldi deb tajviddan qoridan kamchilik topyapti. Tez o'qisin, boshqa qilsin emas, tajvid Qur'onni rioyasida agar qori nuqsonga yo'l qo'ysa, o'shandan shikoyat bor. Lekin ado zo'r bo'lsa, aytaylik qiroat go'zal bo'lsa, ular ohangga ham ko'p ham e'tibor berishmayapti. Muhimi Qur'onni tajvidi buzilmasin. Qur'onni adosi go'zal bo'lsin. Mana shuni oddiy jamoat talab qilyapti. Jamoatni bu saviyaga kelishiga esa imomning xizmati katta bo'lgan. Alloh muvaffaq qilgan ekan, oxiri biz borganimizdan keyin rozi bo'lishgan. Ungacha mana mal cho'zilmadi, mana harf chiqmadi deb turishgan ekan. Keyin biz borgandan keyin bo'ldi, bular tuzuk ekan, shularni eshitsak bo'ladi deyishgan. Keyin biz oxirigacha xatimni tugatib berganmiz va jamoatni mana shu saviyadaligi bizni quvontirgan. Demak, mana shunday jamoatni tarbiya qilsa bo'lar ekan. Buning uchun ahli ilm domlalarimiz birinchi bo'lib o'zlari mana shu haqiqatni tushunishlari va o'zimiz boshqalarga namuna bo'lishimiz va xalqni mana shu saviyaga ko'tarishimiz kerak. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining doim aytadigan gaplari bor edi. Ahli ilmlar, adabiyot shunoslar xalqning saviyasiga tushib olmasligi kerak. Balki ular ilmiy mezonda turishlari kerak, xalqni o'z saviyalari tomon tortishlari kerak. Agar xalqning saviyasiga tushib borilsa har balo bo'ladi. Yo'q, asli ilmiy mezon bu, shariatni talabi bu, Qur'onning odobi bu degan gapni ahli ilm, ahli Qur'onlar ushlashlari kerak va mana shu saviyaga xalqni ko'tarishlari kerak. Bu esa tushuntirish bilan, ilm ma'rifat bilan amalga oshadi. Alloh subhanahu va taolo bu borada hammalarimizga o'zi yor madadkor bo'lsin. Bugungi Ramazon kunlari Hazratni yana bir eslaymiz. Hazrat aytadilarki, bu O'zbekistondagi, xususan Toshkentdagi Ramazon dunyoning hech qayerda yo'q. Endi Haramayn istisno, lekin boshqa joylardan juda topish mushkul, bo'lsa ham nodir derdilar. Mana shu ne'matni qadriga yetib, hammalarimiz xatm Qur'onlarda ishtirok etib, bu g'animat kunlarda unumli foydalanib qolishimizni Alloh o'zi muvaffaq aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.